berişimiz kerak. Albatta. Endi bilasizmi, marhamat sochlarni olishlaring mumkin, sizdan olishingiz mumkin. Ey, telab ketdilar. Qalay oson ekan. Murodjon, keling yaqinroq. Do'stim, yaqinroq keling. Keling sizdan Hasanjon. Aziz do'stlar, tasvirchilar, mana shu yerni alohida iltimos qilamiz. Tasvirga olishlaringizni so'raymiz. Murodjon do'stimiz bilan Hasanjon do'stimiz haqiqatda dov yuraklik bilan sahnaga chiqdilar. Bu mart jasurlikni namunasi. Urgutni yigitlari mana shunaqa bo'lish kerak azizlar. Haqiqatda bu shart edi. Bu shart edi, shartni bajardilar. Alohida qarsaklaringiz Murodjon Ulashev bilan Hasanjonga bo'ladi. Chiroyli qarsaklar bilan olqishlab qo'yasiz. Har kim har kimga emas. Endi sovg'a, kimga bu sovg'a? Bu jamoamizga ekan sovg'a. Zuhro opa, marhamat. E'lon qilasiz. Marhamat. Tabriklayman. Menimcha Hasanjonga ham sovg'a berish kerak, chunki martlarcha shunchalik o'rtaga chiqdilar. Endi Hasanjonga ham sovg'amiz bor. Muborak bo'lsin. Sizga ham katta rahmat. Bemalol. Qarsakinglar. Rahmat. Sahnada Zuhra xonim Soliyeva. Marhamat. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Seni majnun hajringda to'lg'onaman. Layla misol vaslingda devonaman. O'zim bir bor qo'lingdan tutmay turib
Azizlar, endi hozir yana bitta shartimizni o'tkazib olsak, nur ustiga alo nur bo'lgan bo'lar edi menimcha. Sababi hali sovg'alarimiz bor. Azizlar, oldinda azim Toshkent shahrida tashrif buyuradigan mehmon san'atkorlarimiz bor, turib ketishlar bo'lmasin. Hali surprizlarimiz bor oldinda. Kecha davomida ko'taringki kayfiyat yoqimli ishtaha sizlarni tark etmasin. Bayram har kun emas. Har kun bayram bo'lishi mumkin. Bu o'zimizga bog'liq azizlar. Lekin hayot tashvishlari, quvonchlari yumush. Bugun vaqt ajratib kelganmiz bayramni. Opajonim bayramdagi o'tkazamiz. Demak, shartimizni o'tkazish uchun bizga kerak bo'ladigan insonlarni aytishdan oldin siz bilan bitta chiroyli qarsakni bilasizmi kimga aytmoqchi edik? Kimni? Bugun mana shu mehmonlarimiz oralarda turmush o'rtoqlari bilan, rafiqalari bilan kelgan er-xotin kelgan mehmonlarimiz bo'lsa, oldin baxtli oilalarni iltimos qilamiz o'rnalardan turishlarini. Er-xotin kelgan mehmonlarimiz. Oilasi bilan kelganlar marhamat, turinglar. Turmush o'rtog'i bilan qadam ranjitgan. Mana bitta. Kelinglar, assalomu alaykum yana bir bor. Yangi yil muborak bo'lsin. Xo'rozlarni yaxshi kutib olinglar ilohim. Xo'roz yili barokali bo'lsin, tinch bo'lsin. Kelinglar. Alisher aka marhamat, kelinglar. Barokat ko'ringlar, kelinglar. Shartimiz shirinlik xo'rlik deyiladi. Ayollarga shirinlik xo'rlik. Ya'ni mana shu ajoyib shirinliklarimizda istiqbolingizga. Yana bir bor assalomu alaykum. Keling. Bayramlar muborak bo'lsin. Xolajonim keling, bir o'zlarni yolg'izlatib qo'ymang. Xolajon keling. Ana mehr, ana muhabbat shu yoshda. Turmush o'rtoq, ana shunday. Keling, yonlarda turasiz. Keling, marhamat. Oilaning familiyasi nimadan iborat? Bahriyev. Bahriyevlar oilasi. Sizlarniki? Nasimovlar oilasi va Ashurovlar oilasi. Ashurovlar alfabet bo'yicha bo'ldi o'zi. Bahriyevlar, Nasimovlar oilasi. Endi olib kelinglar. Shartimizga kerak bo'lgan narsalarni olib kelinglar. Qo'llariga tutqizamiz. Yana bir marta aytaman, shartimizdan xafa bo'lmaysizlar. Bu yoqadigan shart. Qizlar, faqat tezlashtiringlar, iltimos. Sunna. Alisher aka. Keling. Marhamat, ishtirokchilarimiz. Marhamat. Shartimiz aytdan hozir mana qaranglar. 3 daqiqa ichida bajariladi. Hozir erkak albatta to'pa-to'g'ri xo'pi. Erkaklarimizni qo'llarida mana bu idishda shakar tutqizilyapti. Marhamat. Ayollarimizga esa limon. Ayollarimizni qo'llariga esa mana yarimtagina limon to'kmas. Shart nimadan iborat? Eshitinglar, diqqat bilan eshitinglar. Ayollarimiz iltimos qilamiz. Oldinda uzrim so'raymiz, xotinlar so'raganlardek, ayollarimiz limonni boricha og'izlariga tiqib, tishlab yeyishlari kerak bo'ladi. Yuzlarini burishtirmagan holatda erkaklarimiz ayollarimiz limonni yeb bo'lgunlariga qadar turmush o'rtoq ana shunda sinaladi. Do'st bo'lsang yonida tur, shakarni tugatishlari kerak bo'ladi. Ayollarimiz limonni yeb bo'ladilar, erkaklarimiz ungacha shakarni iste'mol qilib bo'ladilar. Biz esa vaqt beramiz, birinchi tugatgan jamoa g'olib sanaladi. Sovg'alarimiz ajoyib, yana bir bor aytaman. Musobaqa sanaymiz uchgacha. 1. Shart tushunarlimi? Ayollarimiz limonni yedilar, erkaklarimiz shakarni yeb bo'ladilar. 2. 2. 3. Ketdi. 1. 2. 3. DJ musika. Qarsaklar bilan olqishlab turamiz aytsam. Turinglar. Yoqimli ishtaha ayollarimiz uchun. Qarayli, aftlarga e'tibor qilinglar, aftlariga. Burishtirmaslikka. Yo'q, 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 shakarsiz. Boshlab yubordi Bahriyevlar oilasi. Erkaklarimiz e'tibor qiling. Boshlab yubordi. Ayollarimiz e'tibor qiling. Juda yaxshi qurbon er-xotin ekanlar. Erlari shakarni xotinlariga tutqizyapti. Bo'ldi, stop. Kim? Mikropa ko'rdingizmi? Nasimovlar. Endi azizlar, bizning shartimizda limon tugaguncha shakar ham tugagan bo'lishi kerak edi. Xo'p, tugata olmagan bo'lsalar, shakarning ko'pligiga yo ozligiga ham e'tibor qaratish kerak. Shirinlikni ayollar yesin degani shu ekan-a, aka. Mikropa. Azizlar, bu tanlovimiz shahrimizdagi mashhurlikka yetaklovchi Samarqand mashhurasi o'quv markazi tomonidan qo'yilgan sovg'a uchun o'ynaldi. Mashhur o'quv markazi rahbari Dilfuzaxonni sahnamizga taklif etamizda. Hakam bo'lib, mana shu shartni g'olibini aniqlab berishga bizga yaqindan yordam beradilar. Zuhra opa, haligidek biz soqitmiz. Ha. Marhamat. Marhamat. Sizlar soqit bo'ldinglarki, men rostdan ham tutilib qoldim. Chunki 3 ta juftlik ham
o'zim bir qadrdonlarimda tanish bilishchilik bo'lmasin. Akuchilarlar ham tanish bilishim. Tanish bilishchilik bo'lmasin. Shakarga qarang, limonga qarang. Shakarni yaxshi. Limon turibdi mana. Bu kishi juda ham turmush o'rtoqlariga sodiqda. O'tirganda ha, limonni o'tirganda ha, zakuskaga beraman deb qo'ydilar. Nega yemaysiz? Sovg'a mana kichkina bo'lsa ham sovg'a. Alisher aka. Zuhra opa to'g'risimi hozir? Demak, kimni g'olibni bilasiz, Dilfuza opa? O'zi aslida sahnaga chiqib kelganlar uchun 3 ta oila ham. Men ham shunaqa fikrdaman. Lekin endi baribir o'yin bo'lganiday. To'g'ri. Men to'g'risi limonni kim birinchi yeganini ko'rolmadim. Nasib bilan oilasi birinchi yeyishdi. Men ham ko'rdim. Endi aka shakarga e'tibor qaratinglar. Endi shakarga. Shakar. Bo'ldi. Farida opa kirib kelganlarida yigitlarimizga iltimos qilamiz. 2 ta pirojnini 2 ta oilamizga bersinlar. Qaysi bittalari oldinroq yeb bo'lsalar, o'shalari g'olib bo'ladi. Marhamat. Sosta pirojda bormi aka, yeb qo'yilmagan bo'lsa. Marhamat. 1, 2, 3 boshladik. Lekin erkakning o'zi shirinlikka uncha uchmas. Baxriy bilan oilasiga gap yo'q. Farid opa o'zi yutuqsiz tomon deydi. Siz o'zingiz qo'shimcha kirgizdingiz. O'z xohishingiz bilan beribdingiz. Demak, bugungi o'yinimiz g'olibi Baxriy bilan oilasi deb topildi. Lekin uchala oilaga o'z minnatdorchiligimiz bildiramiz. Hech kimni sovg'asiz jo'natib qo'ymaymiz. Shunda? Marhamat, birinchi o'rin oilaga. Hozir keling, 2-chi o'rindan boshlang. 2-chi o'rin mana Nasimovlar oilasiga. Mana 2-chi o'rinda shunaqa sovg'a bo'lsa. Qarsagilar, o'rtoqlar qarsak chop turinglar. Bu ana 3-chi o'rinda sahnaga chiqqan mana shu Nasimovlar oilasini malikasi bo'lmiş Farida opamni voyaga yetkazib katta qilgan volidayi muhtaramalari va padari buzurgvorlarga marhamat. Lekin qoyillikin shunchalik chiqqanlariga birinchi o'rin. Endi birinchi o'rin olgan oilaga sovg'amiz bor-u, lekin men bu sovg'ani bularga bermoqchi emasman. Nimaga? Sababi bor-da. Mana shu akamiz bizani mana konkurentim. Bibixonim o'quv markazining rahbari Nigina.